o'n birinchi trek parferiy tezgina derazani ochgani yugurdi toza havo kirsin suv ichsangiz bo'larmidi bo'tam yana boshqatdan tutib o'tirmasin shunday deb suv keltiringlar deb aytgani yugurgilagan edi lekin burchakda grafinda suv turganligini ko'rib qoldi otaginam iching shivirladi u raskolnikovning oldiga grafinni ko'tarib kelib balki bosilar parferiy petrovich shunchalar qo'rqib ketgan shunchalar tipirchilab qolgan ediki va shu holatda shunchalar samimiy ediki raskolnikov jim bo'lib qoldi va uni yovvoyi bir qarash bilan kuzata boshladi darvoqe u suvni ichmadi Razion romanovich azizim siz bu ahvolda o'zingizni yeb qo'yasiz gapimga ishoning E, ah ichsangizchi juda bo'lmasa ozgina iching axir u bir amallab raskolnikovning qo'liga suv solingan stakanni tutqazdi raskolnikov g'ayri ixtiyoriy tarzda stakanni og'ziga oiborgan edi hamki yana darhol tortib oldi va g'ijinib stol ustiga qo'yib qo'ydi ha sal bo'lmasa tutqanoq tutay deb qoldi bizni bunaqada bo'talog'im siz yana eski kasalingizni qo'zib qo'yasiz labi labiga tegmay shaqillay ketdi do'stona g'amxo'rlik bilan parfeliy petrovich hamon bir muncha dovdiragan alpozda voy xudoyimiy odam ham o'ziga shuncha berahm bo'ladimi axir kecha mening oldimga dmitriy prokofich ham kelgan edi to'g'ri to'g'ri mening fe'lim juda yomon odamlarni chaqib olaveraman ular bo'lsa bundan nimalar deb o'ylab yurishibdi ekan voy xudoyime kecha siz ketgandan keyin kelib qolsa bo'ladimi deng ovqatlanib o'tirgandik nimalarni gapirib tashlamadi deng qo'limni yozgancha o'tiraverdim ana xolos deyman voy xudoyime u sizning oldingizdan kelganmidi e o'tiring otaginam o'tirsangizchi iso haqqi o'tiring yo'q mening oldimdan kelmagan ammo men uning sizning oldingizga ketganligini va nima sababdan ketganligini bilardim keskin qilib dedi raskolnikov bilarmidingiz bilardim xo'sh nima qilibdi hech narsa otaginam radion romanovich men hali bundan boshqa ham sizning ko'p ishlaringizni bilaman hammasi besh qo'lday ma'lum siz qorong'i tushib qolganda bir boshpanani ijaraga olgani borganligingizni uy qo'ng'irog'ini chalganligingizni qon haqida so'raganlaringizni ishchilar bilan hovli qorovullarning miyasini toza garang qilganligingizni hammasini bilamiz axir men sizning o'sha paytdagi ruhiy holatingizni yaxshi tushunaman lekin siz bu ahvolda o'zingizni adoy tamom qilib qo'yasiz xudo haqqi boshingizni qayerga urishni bilmay qolasiz siz hozir qattiq g'azab alangasida yonmoqdasiz g'azabingiz qo'zigan bo'lsa balki haqdirsiz avval taqdirning adolatsizligidan so'ng mishablarning dag'alligidan qattiq norozi bo'lgansiz shuning uchun ham o'zingizni o'tga cho'qqa urib hammani aljitib chalg'itib tezroq bu ishlarni bo'yningizdan soqit qilib tashlamoqchisiz chunki hamma bo'lib turgan bu ahmoqliklar va qilinayotgan shubhalar joningizga tegib ketgan top toqatingiz qolmagan shunday emasmi sizni to'g'ri tushunibmanmi faqat siz bu ahvolda o'zingiznigina emas bizning razumixinni ham ishini chatoq qilib boshini aylantirib tashlaysiz axir o'zingiz bilasizku bunaqa ishlarga kelganda u juda ham oq ko'ngil yigit siz kasalsiz u bo'lsa mehru muruvvatli yigit shuning uchun ham kasal unga tez yuqishi mumkin men sizga otaginam sal o'zingizga kelganingizdan keyin bir narsani aytib beraman voy bu o'tirsangiz chahir otaginam hazrati iso haqqi o'tiring bemalol damingizni olib oling rangingizda rang qolmabdi e o'tirsangiz chahir raskolnikov o'tirdi uning qaltirog'i asta bosilmoqda lekin a'zoy badani o't bo'lib yonmoqda edi asablari tarang tortilgan holda hayratlanib u o'ziga mehribonchiliklar ko'rsatayotgan qo'rqib ketgan porferiy petrovichni kuzatardi uning bitta ham so'ziga ishonmas lekin dilida ishonishga allaqanday bir mayl ham tuyardi parferiyning kutilmaganda aytib qolgan uy haqidagi so'zlardan u ang tang bo'lib qoldi bunisi qandoq bo'ldi demak u o'sha xonadon to'g'risidagi gaplardan xabardor ekanda o'ylanib qoldi birdan u yana uning o'zi buni menga gapirib berib o'tiribdi bizning ish tajribamizda xuddi shunga o'xshagan g'alati ruhiyat bilan bog'liq bir voqea bo'lgan edi juda g'ayritabiiy voqea deya davom etdi labi labiga tegmay porferiy bir odam o'zini o'zi uzı qotilga chiqarib o'tirsa deng chiqarganda ham yana qandoq deng aqlga to'g'ri kelmaydigan xayoliy gaplardan to'qib chiqargan dalillar keltirgan voqea qanday bo'lib o'tganligini aytib bergan hammani chalkashtirib miyasini qoqib qo'liga bergan nima bo'ldi deng uning o'zi hech istamagan holda qisman birovning o'ldirilishiga sababchi bo'lgan ha faqat qisman lekin u o'zining so'zlari qotillarga bir bahona bo'lganligini eshitib qattiq ezilgan iztirobga tushgan nazarida hammasini o'zi qilganday bo'lib tuyulavergan toza aqli teskari bo'lib ketgan va oxiri o'zini o'zi men qotilman deb ishontirgan lekin senat hukmi bilan ish boshqatdan ko'rilib bechora oqlandi va kasalxonaga davolash uchun yotqizildi omon bo'lsin bizning senatimiz vohey voyey axir bunaqada ahvol nima bo'ladi bu ahvolda odam kechasilari qo'ng'iroq chalgani boradigan qon to'kilgani haqida gap surishtirib yuradigan telba teskari ishlar qiladigan bo'lib qoladi bunaqada odam bezgakka chalingandan battar asablari qaqshaydigan to'g'risi qolib egrisini qiladigan odat chiqaradi men bunaqasiga juda ko'p duch kelganman bunaqada odam o'zini ba'zan derazadan tashlab yuborgisi yoki jomxona minorasiga chiqib o'sha yerdan pastga uchib tushgisi keladi odamni shunday ishlarga telba hayol tortaveradi qo'ng'iroqlar ham shunaqa kasallik radion romanovich kasallik siz o'z kasalingizga parvo qilmay qo'yibsiz bironta tajribaliroq shifokorlar bilan maslahatlashish kerak edi anavi baqaloq shifokoringiz o'zini evlasa ham katta gap alahsiraydigan bo'lib qolibsiz bu ishlarning hammasini es hushingiz joyida bo'lmay qilayotibsiz bir on hamma narsa raskolni ko'z o'ngida chir aylanib ketdi nahotki nahotki xayolidan o'tardi uning u haliyam aldayotgan bo'lsa mumkinmas mumkinmas o'zidan nariga haydardi u kallasiga kelgan bu fikrni shu topda u agar bunday o'ylaydigan bo'lsam dahshatli darajada quturib g'azabim qaynab ketishi mumkin deb o'ylar quturib ketsa aqldan ozish ham hech gap emasligini sezardi men u ishni alahsirab emas aql hushim joyida bo'lib turganda o'ngimda qilganman deya qichqirdi u bor kuchi bilan porferiy o'ylagan narsaning tagiga yetishga urinib o'ngimda o'ngimda de. eshityapsizmi ha tushunyapman va eshityapman siz kecha ham alahsiramagan edim deb ta'kidlab aytdingiz ha ta'kidlab aytdingiz buni hamma siz aytmoqchi bo'lib turgan gaplarni tushunib turibman eh menga quloq soling radion romanovich valiy ne'matim juda bo'lmasa mana bu holatni oling axir agarda siz rostdan ham jinoyatchi bo'lganingizda yoki bu, kılgaman, deyip, bir narsa bo'lib bu qurib ketgun aralashib qolganingizda hech zamonda bularning barini o'ngimda qilganman sog' edim deb ikki oyog'ingizni bir etga tiqib turarmidingiz oyog'ingizni tiraganda ham shunday tirab oldingizki shunchalar ham qaysarlik bilan tirab oldingizki odam beixtiyor o'ylanib qoladi bo'lishi mumkinmidi axir shunday bo'lishi mumkinmidi shunaqa ham bo'ladimi deb menimcha buning butunlay aksi agarda siz bo'yningiz qisiq bo'lganda unda albatta oyoqni tirab turish kerak edi shu ma'nodaki ha men chindan ham es hushim joyida de. emasdi deb shunday emasmi axir shundayku a bu savol allaqanday hiylakorlik bilan berilmoqda edi raskolnikov o'zi tomon engashib indamay unga tik nazar tashlab hayron bo'lib turgan parfiriydan boshini nari tortib divanning suyanchig'iga gavdasini tashladi yoki mana janob razumixinni olaylik ya'ni u o'z nomidan gapirgani kelganmi yoki sizning qutqu solishingiz natijasida kelganmi siz xuddi mana shu narsani ya'ni sizning istagingiz bilan mening oldimga kelganligini yashirishingiz u o'zi kelgan nimaga kelganligini men bilmayman deyishingiz kerak edi vaholanki buni qarang siz sira ham buni yashirmayapsiz a siz xuddi men aytganim uchun bu yerga kelgan deb oyog'ingizni tirab turibsiz raskolnikov hech bunday vach karson ko'rsatmagandi uning yelkasi muzday bo'lib qoldi siz yolg'on gapiryapsiz qattiq dili og'rigan odamday lablarini qiyshaytirib jilmayarkan ohista zaif tovush bilan dedi raskolnikov siz menga butun qilmishlaringizni boshdan oyoq bilaman sening nima deb javob berishinggacha bilaman deb o'zingizni ko'rsatib qo'ymoqchisiz derdi so'zlarini o'ylamasdan gapirib yuborayotganligini his qilib meni qo'rqitib olmoqchisiz yo bo'lmasa mening ustimdan kulayotirsiz u parferiga tik qarab undan nigohini uzmasdi shu so'zlarni aytarkan yana uning ko'zlarida chek chegarasiz -çe g'azab uchqunlanib ketdi siz yolg'on gapiryapsiz deya qichqirib yubordi siz o'zingiz yaxshi bilasizki jinoyatchi yashirib o'tirmaslik kerak bo'lgan narsani yashirib o'tirmaydi bu uning hiylasi men sizga ishonmayman buncha ham yengiltay bo'lmasangiz hiyilladi parferi siz bilan otaginam murosaga kelib bo'lmas ekanku sizga bir narsa tegsa bo'ldi ekan keyin uni kallangizdan sira ham chiqarib bo'lmay qolarkan demak menga ishonmaysizmi men bo'lsam aytamanki siz ishona boshladingiz hozir choragiga ishondingiz men bo'lsam shunday qilamanki hammasiga ishonadigan bo'lasiz negaki sizni chindan ham hurmat qilaman va chin yurakdan sizga yaxshilik qilishni istayman raskolnikovning lablari qaltirab ketdi ha shunday shuni istayman sizga oxirida aytib qo'yayki deya davom etdi u raskolnikovning tirsagidan ushlab do'stona so'zlarkan oxirgi gapim shuki kasalingizni yaxshilab o'rganing buning ustiga mana oldingizga oila a'zolaringiz kelishibdi ularni o'ylang ularning qadriga yetib hurmat e'tiborni joyiga qo'yishi lozim vaholanki siz ularni qo'rqitganingiz qo'rqitgan sizning nima ishingiz bor siz buni qayerdan bilasiz nega bunga juda qiziqib qoldingiz meni kuzatib yurganligingizni ko'rsatib qo'ymoqchimisiz otaginam buni o'z öz og'zingizdan o'zingizdan eshitdimku siz hayajonlangan paytingizda menga ham boshqalarga ham hamma narsani oldindan aytib qo'yar ekansiz va buni o'zingiz bilmay qolar ekansiz janob razumixindan dmitriy prokofovichdan ham kecha keçe... ko'pgina qiziq tafsilotlarni eshitdim yo'q siz mening gapimni bo'lib qo'ydingiz sizga aytib qo'yishim kerakki siz badgumon bo'lib qolgansiz shuning uchun ham aqlingiz o'tkir tiyrak yigit bo'lsangiz ham narsalarga to'g'ri ko'z bilan qara olmaydigan bo'lib qolgansiz mana misol uchun qo'ng'iroq haqidagi gapni oling mana men tergovchi degan odam bo'la turib shunday bir qimmatli gapni shunday bir dalilni axir bu rostmana dalilku sizga boshdan oyoq tutqazib qo'ydim qo'lingizga nahotki siz shundan keyin ham hech narsani anglamayotgan bo'lsangiz agar siz anday bo'lsa ham shubha ostiga tushganingizda sizdan shubhalangan bo'lganimda shu ishni qilib o'tirarmidim aksincha men sizni shubhaga solmasligim bilganligimni bildirmasligim sizdan yashirishim lozim bo'lardi sizning diqqatingizni chalg'itib xayolingizni butunlay boshqa tomonga burib yuborib keyin birdan bolta bilan qoq miyangizga o'zingiz shunday deb aytdingiz tushirishim esankiratib qo'yishim kerak edi o'ldirilgan xotinning uyida kechasi soat o'nda yo'q hatto o'n birlarda nima qilib yurgan edingiz afandim degan bo'lardim nega eshikning qo'ng'irog'ini chaldingiz nima uchun qon haqida so'radingiz nima uchun hovli qorovullarni garang qilib meni mirshabga olib borasanlar deb turib oldingiz agarda sizdan ozginagina shubhalanganimda men mana shunday qilgan bo'lardim sizdan butun qonun qoidasi bilan so'roq olishim tintuv qilishim va buning ustiga o'zingizni ham qamoqqa olishim kerak edi shunday qilmagan ekanmanmi demak sizdan sira shubhalanadigan joyim yo'q siz bo'lsangiz bundoq to'g'ri ko'z bilan qaray olmaydigan bo'lib qolibsiz hech narsani nazaringiz ilmaydigan bo'lib ketibdi men buni yana takrorlab aytaman raskolnikov qattiq seskanib tushdi buni hatto parferiy petrovich ham ochiq oydin ko'rdi yolg'on gapiryapsiz deb qichqirdi raskolnikov men maqsadingiz nimaligini bilmayman lekin siz nuqul yolg'on so'zlayapsiz boya siz bu ma'noda gapirmagan edingiz xato qilmasligim kerak men siz yolg'on gapiryapsiz men yolg'on gapiryapmanmi uning gapini ilib ketdi parferiy aftidan bir muncha qizishib lekin muomalada sho'x va masxaromis ohangni saqlagan holda ko'rinishdan uni janob raskolnikovning u haqda qanday fikrdaligi mutlaqo qiziqtirmasdi men yolg'on gapiryapmanmi xo'sh hozirgina xo sizga nimalar dedim axir men tergovchimana siz o'zingizni qanday himoya qilishingiz mumkinligi haqidagi hamma gaplarimni aytdim o'zim sizga ruhiy jihatdan qanday asoslashning yo'lini ko'rsatdim kasal edim es hushim joyida emasdi meni juda qattiq xafa qilishgandi xayolim parishon edi buning ustiga ijara haqqi yig'ilib qolgan ekan va hokazo va hokazo a ah? he eshunisi ham borki o'zingizni himoya qilishda aytishingiz mumkin bol bo'lgan bu hamma gaplar ruhiy bahonalar unday edi bunday edi degan har turli sabablar bir yoqdan qaraganda hech narsaga arzimaydi bari puch gaplar tayoqqa o'xshab ularning ham ikki uchi bor kasal edim dovdirab alahsirab yurgan ekanman hayolimda shunday bo'lib qolibdi de degan gaplar to'g'riyu axir nima uchun otaxonim odam kasal bo'lganida xuddi mana shunga o'xshash hayollar ne keladiyu nega endi boshqacha o'ylar kelmaydi kasal odam boshqacha hayol surishi ham mumkinku to'g'rimasmi raskolnikov unga kibr va nafrat bilan qaradi gapning qisqasi kojlik va jingirtoblik bilan ovozini baland qilib dedi raskolnikov o'rnidan turar ekan parferiyni turtib o'tib gapning qisqasi meni butkul shubhalardan xoli odam deb bilasizmi yo'qmi men shuni bilishni istayman ayting parferiy petrovich o'zingizning oxirgi qat'iy bir gapingizni ayting tezroq hozirning o'zida aytasiz surishtirishini qarang toza surishtiradigan chiqib qoldingizku deb qichqirdi juda quvnoq mug'ombir hech narsadan tashvishlanmagan bir qiyofada parferiy nima qilasiz shuncha narsani bilib nimaga kerak sizga shuncha narsani bilish axir sizni hali jindak ham urintirganlar yo'q-ku. tavba xuddi yosh bolaga o'xshaysiz qarab tursa qo'lingiz bilan olovni ushlamoqchi bo'lasiz nega buncha tashvishlanaverasiz nimaga bizning ishga burningizni suqayverasiz nima sababdan A? ahey sizga yana takror aytaman darg'azab bo'lib qichqirdi raskolnikov men boshqa chidolmayman nimaga hamma narsa noma'lum bo'lgani uchunmi uning gapini bo'ldi parfei kinoya qilmang istamayman istamayman deyapman sizga chidolmayman va istamayman eshityapsizmi eshityapsizmi qichqirdi u yana stolni mushtlab sekin g'oy sekin deyapman axir bitta yarimtasi eshitib qoladi men sizni jiddiy suratda ogohlantiryapman o'zingizni tuting men hazillashayotganim yo'q shipshidi unga parferiy lekin endi uning chehrasida boyagi yumshoq xotinchalish ifoda qo'rquv yo'q edi aksincha hozir u qovog'ini solib qoshlarini chimirib butun sirli gaplar qochiriqlarni bir varakayga yig'ishtirib qo'yib ochiqdan ochiq açıq buyruq qilmoqda edi lekin bu faqat bir zumgina davom etdi g'alati ahvolga tushib hayron bo'lib qolgan raskolnikovning birdan yana qoni qaynab ketdi lekin qizig'i shundaki u dahshatli suratda o'z qoniga o'zi tashna bo'lib turgan bo'lsa ham nima uchundir yana sekin gapiring degan so'zga kirdi men qonimga tashna qilib yuborishingizga yo'l qo'ymayman haliginday vishilladi u lekin buyruqqa bo'ysunmay iloji yo'qligidan yana g'azab otiga mindi ilojsizlik uni yanada quturtirib yubordi istasangiz qamang meni istasangiz tintuv qiling meni lekin qoidasi bilan bo'lsin bu ishlar men bilan hazil mazax o'ynamang bas qiling ha deb qoida haqida tashvishlanavermang uning gapini bo'ldi porferiy ustamonlik bilan jilmayib qo'yar ekan raskolnikovga mamnun bir qiyofada tikilib men sizni otaginam bugun shunday o'zim chaqirganman bir mehmon bo'lib keting deb do'stona menga sizning do'stligingizning keragi yo'q tupurdim bunday do'stlikka eshityapsizmi mana istasam furashkamni no olamanu chiqib ketaveraman xo'sh qani endi nima deysan agar qamamoqchi bo'lsang u qo'liga furashkasini olib eshik tomon yurdi sizga bir narsani sovg'a qilib qo'ygan edim ko'rmaysizmi hihilladi porferiy yana raskolnikovning tirsagidan ushlab eshik oldida to'xtatarkan porferiy ko'rinishidan borgan sari sho'x va quvnoq bo'lib borar va xuddi mana shu narsa raskolnikning jonini chiqarmoqda edi sovg'angiz nimasi nima deyapsiz birdan qadamini sekinlatib so'radi u parferiga qo'rqa pisa qarar ekan sovg'a mana shu eshik orqasida o'tiribdi u o'zi turadigan xonalarga chiqadigan eshikka barmog'i bilan niqib qo'ydi men qochib ketmasin deb ustidan qulflab ham qo'yganman nima o'zi qayerda nima raskolnikov eshik oldiga kelib ochmoqchi bo'lgan edi lekin eshik berk ekan bekik mana kaliti rostdan ham shundan keyin u cho'ntagidan kalitni olib ko'rsatdi yolg'on gapiryapsan o'zini tutolmay bo'kirib yubordi raskolnikov sen la'nati lo'ttibos yolg'on gapiryapsan shunday deb o'zini eshik tomonga urgan lekin zarracha ham qo'rqmagan porferiyga qarab otildi hammasini tushunib turibman o'tag'aylab keldi u porferining oldiga sen yolg'on so'zlab mening asabimga tegyapsan joniga tegib ketgandan keyin o'zini bildirib qo'yadi deyapsan e bo'ldi o'zi bundan ortiq o'zini bildirish mumkin emas otaginam radion romanovich naq joningiz chiqib ketay dediya baqirmang bo'lmasa odamlarni chaqiraman yolg'on gapiryapsan hech narsa bo'lmaydi chaqir odamlaringni sen mening kasalligimni bilarding asabimni buzmoqchi bo'lding qonimni qaynatding o'z og'zidan ilinadi shunday qilsam deding sening maqsading shu ekan hammasini tushundim sening qo'lingda bitta ham dalil yo'q hammasi zametovning gaplariga o'xshash bachkana bir pulga qimmat gaplar shubhalar taxminlar sen mening fe'limni bilib qonimga tashna qilmoqchi bo'lgan ekansan keyin poplaru deputatlaring bilan oyog'imdan chalmoqchi yiqitmoqchi bo'lgansan sen ularni kutib turibsanmi a nimani kutyapsan qani olib kel deputatlar bu yerda nima qilib yuribdi otaginam o'ylagan narsangizni qarang bunaqa ahvolda qoidasi bilan ham ish qilib bo'lmaydi axir jigar go'sham hali bilmas ekansiz qonun qoida hech qayerga qochib ketmaydi mana ko'rarsiz hali g'o'ldirab derdi porferiy eshikka quloq solib rostdan ham xuddi shu payt eshik orqasida boshqa xonadan shovqin suron eshitila boshladi kelishdimi chinqirib yubordi raskolnikov sen ularni chaqirtirgan edingmi sen ularni kutib turuvdingmi xayolingda mayli qani olib kel hammasini deputatlaring bormi guvohlaring bormi nimang bo'lsa olib kelaver men tayyorman tayyorman lekin shu yerda sira ham kutilmagan odatdan tashqari g'alati na raskolnikov va na parferiy petrovichning yetti uxlab tushiga kirgan bir hodisa yuz berdiki hammasini ostin ustun qilib yubordi